Assalomu alaykum tog'alar, yaxshimisizlar? Sog' salomat joninglar sog'mi? Omonmisizlar? Ispaniyadaman. Ana palma daraxtlarini qaranglar. Palma daraxtlari o'ta ajoyib, go'zal bo'yotibdi. Xullas, Ispaniyadan hozir men Barselonaga borib, mashinachada yuk yuklayman. 10 ta kamerani qistirib qo'ydim, ko'ryapsizlar. Tog'alar, xullas bu videoga maksimalni like bosinglar. To'g'risi jalk emas u. Agar shu mehnatlarimizni qadrlab, men misol uchun hozir bitta kommentariyada o'qidim. Aka, sizni videongizni ko'rib, men to'g'risi o'zim xuddi fura haydagandek bo'ldim deyapti. O'shaning uchun sifatli kontent, hali pista pochaga qanaqadir bir mayda-chuyda video emasda, buning uchun ancha harakat bo'lyapti. Qaranglar, riskovat. Uni $1000 ga olganman, u yerda skotchlab qo'yganman. Agar $1000 agar uzilib tushsa, ketdi tamomda. Risk qilyapmiz demoqchiman. O'shanga yarasha like-ni bosib, kommentariyani bosib, maksimalni podeshga qilinglar tog'alar. Bizni prosmotrimiz ishoninglar 1000 tadan o'tmayapti. 1200 ta, 1300 ta prosmotr bo'lyapti xolos. Mana xudo xolasa ishni boshladik tog'alar. Xo'p, mana shu telefondan turib buni regirovka qilib ketaman. Go, bismillah. Qani bos jigarim. Ana ketdi, tepadagi kamerani uladik tog'alar, xudo xolasa. Ana uni Mahmudga qo'yib turay. Xudo xolasa yaxshilikka bo'lsin. 05 ga qo'yib, maksimalni. Opa. Tog'alar maksimalni podeshga qilib turinglar, bismillah. Salomat yetib boraylik. Xudo xolasa atmosferani jinnisini ko'rasizlar tog'alar. Bunaqasi oldin bo'lmagan, YouTube tarixida bo'lmagan. Men sizlarga aytdim, Instagramda meni kuzatganlar bo'lsa aytdim. Bunaqasi YouTube tarixida bo'lmaydi. Tog'alar, men sizlarga addushi jaydari yororishing kontent qilaman deganman. Kontentni ko'ryapsizlar. Shunchalik torat ibodat, shunchalik yuguryaptimlar, hammasi sizlar uchun bo'lyapti tog'alar. O'shaning uchun maksimalni podeshkani bosib, like, comment ayamanglar tog'alar, onasini emsin. Mototsiklni qaranglar, mototsiklni ketishini. Bu yerda ana palma daraxtlarini qaranglar. To'g'risi menga Ispaniya rosa yoqadi. Hozir mana O'zbekistonda 8 gradus, Yevropa, Germaniyalarda 8-5 gradusda sovuq bo'lyapti. Bag'da chidab bo'lmayapti. O'ta issiq bo'lyapti. Bitta 20 gradus. Mana bitta tabloda ko'rsatib qo'ygan. Mashinalarda atmosferani bombaligini qaranglar tog'alar. Kayfda bor-ku, kayf beradi. Keyin ikkinchi tarafda kommentariyaga yozinglar. Amerikaga o'xshaydimi, yo'qmi atmosferasi? Amerikani atmosferasini beradimi, yo'qmi? O'sha narsani ham aytib ketinglar. Chunki sababini aytaman. Sababi Ispaniya tili juda boy til. Amerikani yarim aholisi ispan tilida gapiradi. Ikkinchidan ana Argentina ispan tilida gapiradi. Mana yo'llarda qaranglar. Buni Com City bir narsalar atrofda atmosferani qaranglarda, hamma joy shu Amerikani atmosferasini berib turadi bitta. Hozir o'zi ham bor-ku, Ispaniyani o'sha eng chekka joyiga kelganman. Tunis bor-ku, Tunismida adashmasam Tunisga yaqin joyga kelganman. Voy, atmosferani qaranglar, anetni qaranglar. O'ng tarafni qaranglar. Eng qizig'ini aytaymi? Videoni dakansa ko'rganlar kayf qiladi bor-ku. Hali bu video xudo xolasa 1 soat olaman. 1 soatning ichida yo'lda haqiqiy mandarinni nimasiga ketamiz? Bog'i bor-ku. Mana misol uchun bizda gilos bog', o'rik bog'i bor-ku. Bitta mandarinni bog'iga kiramiz tog'alar. Mana yerdan boshlanadi o'zi mandarin bog'lar boshlanadi tog'alar. Xudo xolasa sizlarga ishoninglar, yorvorishing kontent qilib beraman inshaalloh. Sizlar podeshkada bo'lib turinglar, bo'ldi. Podeshkani bosib ayamanglar. Inshaalloh bosa-bos zo'r bo'ladi. Bunaqa atmosfera to'g'risi o'zlaring ham Yevropaga kelgandek bo'lasizlar tog'alar. Mana bu qir'adirlarni qaranglar, chiroyliligini. Mana bu yerda chap tarafda yana anaqa katta zavodlarmi, bilmayman. Ataylab sekin ketyapman, sababi u ustimizdagi kamera tushib ketmasin. Rosa qimillayapti, lekin bor-ku kamera. Voy. Kamera rosa qimillayapti lekin. Kamera tushib ketmasa bo'ldi.
inshaalloh tushib ketmaydi. Mana o'ng tarafda hozir bog'lar keladi, tog'alar. Bog'lar keladi hozir. Kameramiz. Faqat kamera. O'ng tomonda avtoban, avtomagistral yo'li bor. Ko'ryapsizlarmi? U yerda mashinalar o'tyapti. Mashinani ichidan ham olyapmiz, tashqarisidan ham olyapmiz. Zo'r kadr bo'lyapti, xudo xolasa. Bag'ga maksimal podeshka qilsalaring bo'ldi. Agar u yerda to'xtashni iloji bo'lsa, o'sha mandarin bog'ini oldiga to'xtashni iloji bo'lsa, xudo xolasa hozir to'xtaymiz. To'xtab o'zlaring bilan jonli efir taqataq bosa-bos. Jonli efirda mandarinni po'chog'i bo'ladi, xudo xolasa baribir. O'tgan yili bor-ku, o'tgan yil emas, 2 yil, 3 yil bo'ldi, adashmasam, kelib turib masjiddan bitta so'mkada, katta so'mkada mandarinni rosa terganman. O'zi ham bor-ku, bir oy mandarin yeb, hali o'sirsak ham mandarinni hidi keladigan bo'lib qoldi. Shuning uchun mandarinni tog'alar foydasi bor. Lekin kisli bo'ladi, limonga o'xshab og'izni bir achishtirib, bunaqa ko'p yursiz g'alati bo'lib qoladi, tomog'ida g'alati achishtirib qo'yar ekan. Xullas, menga borib yaqinda bitta aka aloqaga chiqdi. Uka, pasportimni yo'qotdim. O atmosferani qaranglar, manetni qaranglar, o'ng tarafni qaranglar, kayf beryapti. Voy. Qattaman. To'xtatinglar meni, qattamanman. Wow, ana o'ng tomonda uzun bo'lib ana palma o'rik daraxtlari ketgan ekan. O o'rik daraxtlarini qaranglar. Shoh-boqqa urib qo'ymaylik kamerani. Xullas, bitta aka pasport dokumentlarimni yo'qotdim uka, o'shani Instagramingizda e'lon bering. Topganlar bo'lsa bir yordam qilsin, yo'q, xullas, yordamingiz tegsin deb aloqaga chiqdi. Men Instagramga qo'ymadim, lekin qo'ldan kelgancha yordam berib, maslahat berib, podeshka qildik. Akani qanaqa bo'lgan situatsiyasini aytdi. Shu Yevropada yurganlar ham bu videoni ko'rsa yoki Yevropada yurgan tanishlaring bo'lsa, juda ogoh bo'linglar, shu videoni tashlab qo'yinglar. Xullas, aka yukni tushirgandan keyin ali orqalarini bekitganda endi mana shunaqa tentovka bo'lgan, mana shunaqa nimani orqasini bekitganda kelib endi rolga o'tirib chiqib ketaman deb, haydayman deb o'tirganida oldiga ikkita mana bunaqa jilet kiyadi-yu, mana sizlarga ko'rsataman hozir. Mana shunaqa jilet bor-ku, mana shunaqa jilet kiyib, oldiga oldiga ikkita bola kelgan. Xullas, so'raganki, orqada meni mashinamni urib qo'yding, nimadir qilding. Bo'lmasa zavodda ichida turibdi Ali aka. O'zi aytib beryapti-da, zavodda ichida turibdi. Orqada mashina karpar, kaput bir narsalar deb aytgan. Xullas, deb aka mashinadan tushgan. Mana bu mashinalar qabristonni ko'ringlar. Gapim ham bo'linib dabdala bo'lib ketyapti, qaranglar. O'ng tomonda mashinalarning qabristoni bor ekan. Bizda avtozapchas bor-ku. Bunda mashina mozor zapchas. Voy. Bu darajada mashina qorlabda ustma-ust terib tashlashibdi bor. Ular mashinadan tushib orqani tekshiraman deb Ali aka mashinadan tushsa, ular 2 kishi bo'lishgan. Bittasi kabinaning ichiga bostirib kirganda Ali aka ko'rmagan, bunisi chalg'itib turgan. Tarz aytib kirib, telefon, dokumentlar, pasport, planshet, notebook, kompyuter, xullas shu bor jamiki narsasi bor. Shuni yig'ishtirib, shu 3 minutga bormadi uka dedi. 3 minutga bormadi, hamma yo'g'imni yig'ishtirib ketishdi uka deyapti. Agar bo'lishi bu darajada bo'lmasa kerak desam, ukajon ilohim hech kim boshiga tushmasin bunaqa ish. Lekin men o'zim hayron qoldim dedi. Hali chalg'itishganiga-da, o'shaning uchun kimdir oldlaringga kelib, mashinadan tushing, bir gapim bor, bu desa, mashinani bekitinglar, обязательно. Bu O'zbekiston bas, hattoki O'zbekistonda ham o'g'irliklar ko'p bo'lyapti-yu. O'shaning uchun ehtiyot bo'linglar Yevropada. Mana salonning ichidan turib tashqarini ko'rinishini qaranglar. Telefon tinni oladimi yoki ana kamerami? Tog'alar.
atmetga qilib ketasizlar. Kamera lekin tiniqroq olish kerak-ku. Menimcha yana bilmadim. Xullas, mana shunaqa mashiniklar ko'payib ketgan. Keyin parkinglarda to'xtaganda, parkovka endi uxlashga to'xtaydi-yu, uxlashga to'xtaganida mashinaning ichiga gaz haydaydi. Ani mashinaning kabinani orqasida teshik joylar bo'ladi-yu. Shu yerdan propanmi, metanmi qanaqadir uxlatadigan gazni hali teshikchadan haydaydi. Shopir uxlab qoladimi, hali hushidan ketadimi endi u gazni hidida. Xullas, shopir o'zida vaslik paytini topib, mashinani dali qulfini buzadi-yu, mashinaning ichiga kiradi. Mashinaning ichiga kirib, hamma yo'qni polni o'marib ketadi. O'g'irliklar ko'p. Ayniqsa Ispaniyada, ayniqsa Fransiyada. Fransiya, Ispaniyada o'g'irliklar juda ko'p. Hattoki bitta ikkita odamlarni o'ldirib ham, so'yib ham ketishgan tog'alar. Shuning uchun juda hushyor qaynaysizlar. Ehtiyot bo'lasizlar. Voy, mana gullarni qaranglar. Gullarni qaranglar. Voy. Gullar siyla-ku, gullar siyla. Xullas, mana shunaqa gaplar tog'alar, sekin atrofda manzarani ko'rib ketasizlar. Men o'zim uydan 25 fevralda keldim. Bugun 4-mart. 25 fevralda keldim. Aloqaga chiqdim. Men Yevropaga keldim, ishga chiqmoqchiman desam, bir hafta, 2 hafta kutasanmi, yo mana bunaqa eskiroq bo'lsa, mana bunaqa Renault minib ketaverasanmi deyishganiga, yo, короче, men ishga ketaveraman. Renault bo'lsa ham deb ishga chiqdim. Mashinamiz ichi ahvoli xarobroq. Keyin meni mashinaning ichida bardak joylar bor-ku, mana bu bardaklar bor. Bu nimani anglatadi tog'alar? Bu bardak mashinaning ichida joy yo'q, xullas. Narsani, misol uchun kurtka yo'q-yo'qni narsalarni tergani, qo'ygani, mashinaning ichida joy yo'q. Umuman joy yo'q. O'shani hisobiga tog'alar mashinamizning ichi bardak yuradi. Boshqa iloji yo'q, sal oilaga ko'proq pul jo'nataylik degan maqsadda mana shunaqa joylarda ishlab yuribmiz. Mana shunaqa sharoitda ishlab yuribmiz. Bu bechorani yoqdi degani emas. Endi Xudoga shukr, pul yaxshiroq beradi. Ishlab yuribmiz tog'alar. Hammani omadini bersin, kim mana shu musofirda yurgan bo'lsa, nima niyatda yurgan bo'lsa, yaxshi niyatlarga erishsin tog'alar. Atmosfera, bomba joylarni ko'rib ketinglar tog'alar. Atmosferani qaranglar. Voy. Men telefondan turib ham ko'rinadi. O'zi telefonda olish kerakmi deymanda, u kameramiz ichcha xiraroq olyaptimikan? Bu manzarani qaranglar. Voy. Mashinalarda o'tib ya'ni evakuator kelyapti, evakuator kelyapti. Hozir endi tog'larning ichidan o'tib men Barselona tomonga ketaman. Barselona tomondan Barselonaga yetmasdan yuklab inshaalloh. Voy. Meniki 4 soat 11 minut bo'libdi. Nima gapni aytmadim. Barselona tomonga borib, o'sha yerdan keyin dalchi unga boraman tog'alar. Yukni yuklayman, Belgiya tomonga boraman. Belgiya sovuq, o'zlaring bilasizlar. Keyin kommentariyada bolalarni bergan savollari bor. Men hozir kommentariyani o'qiyman. Shu kommentariyalarga javob berib o'taman tog'alar. Iloji bo'lsa shu videoni ham tagida savollaring bo'lsa, savol beringlar. Hali tushunmagan joylaring bo'lsa, savol beringlar, yozinglar. Men keyingi videoda o'sha kommentlarni o'qib beraman. Xuddi shu videoga o'xshab. Hozir men o'tgan videoda qo'ygan kommentariyalarni o'qiyman tog'alar. Hozir operator oxirgi qo'yilgan video. Hop. 1000 ta ko'rilibdi o'sha videomiz. 40 ta kommentariya bo'libdi tog'alar. Hech narsa ko'rinmayapti-yu debdi. Taka, keyin Log'onli ukam ishlarga omad, kum tepadan
Salom Qumtepadan, salom Marg'ilondan. Rahmat aka, dushi joni sog' bo'lsin. Ishlarga omad, o'zingizni ehtiyot qiling. Salomat Niyoziddin aka yozibdi. Keyin yana bittasi ishlarga omad. Malades uka Qobil Ashadov. Malades uka, taxograf bilan ishlashni parondan o'tasiz, video qiling, yangi ma'lumotlar qo'ying, rahmat deb yozibdi aka. Xudo xolasa hozir taxograf bo'yicha to'g'risi juda ko'pchilik video qilgan aka. Shu taxograf bo'yicha ertalab turib stranani ochib 4 soat yurgandan keyin dam olish, bu haqida o'zbeklar juda ko'p video qilgan aka. Xudo xolasa bizga hali boshqa temalarda, boshqa mavzularda bo'lsa, shu yangi mavzularda video qo'ysak yaxshi bo'lardi aka. YouTuber GoFF degan go deb yozib qo'ygan. Qishloqcha karta deb baliq tutish qanaqa bo'lyapti Yevropada? Hazil omad deb yozib qo'yibdi. Rahmat aka, Toshkentdan shekilli. Omad deb yozishibdi. Assalomu alaykum Qoraqalpog'istondan. Gap yo'q. Qoraqalpog'istongacha videomiz yetib borgan bo'lsa, ama gap yo'q. Sardorbek degan bola, assalomu alaykum, Xorazmdan ishlaringizga omad aka. Men BS prava o'qiyapman aka. Shundan fura haydashgacha bo'lgan etapni tushuntirsangiz oldindan rahmat. Bo'ldi jigar, mana shu hisob bo'ladigan savol bo'ldi. Xullas, sizga o'qiganingizdan keyin siz birorta o'zingizga o'sha qo'ni qo'shnida, qishloqda birorta fura haydaydigan birorta akani topasiz. Fura haydaysiz, hali praviz bo'lmasa ham o'rgansangiz bo'ladi. O'rganib turishga общее время. Bo'ldi. Men seni tushundim. Vaqtim tugayapti. Xullas, bitta fura topib, shogird tushib, asta o'rganishingiz kerak. Chunki Y kategoriya olayotganda sizdan nazariy imtihon olmaydi, faqat amaliy oladi, minishni bilish uchun. Minishni bilasizmi yo'qmi degan ma'noda oladi. O'shaning uchun siz fura topib, shogirdlik qilib, o'sha balon-malonini qoraytirib yurib bo'lsa ham ilojini topib fura mini. Keyin Y kategoriyaga topshirib qo'yib, bemalol rus tilini o'rgansangiz bo'ladi. Yevropaga kelmoqchi bo'lsangiz, rus tilini o'rganib, sekin asta harakat qilsangiz bo'ladi jigar. Bu o'ta darajada qiyin narsa emas. Masalan, Amerikaga ketish qiyinmi? Qiyin. Ancha odam ketolmaydi. Masalan, faqat bitta karta o'ynashadi-yu, bir xotib bir narsa edi. Har oktyabr oyida o'ynashadi. O'shanaqa yutib ketsangiz bo'ladi xolos. Yevropaga bo'lsa, xohlagan odam keladi. Xohlagan odam kategoriyasi bo'lsa, rus tilini bilsa bo'ldi. Yevropaga kelsa bo'ladi. Qiyin emas demoqchiman. O'shaning uchun minishni o'rganingiga. Hozir men to'xtashim kerak, tog'alar. Qatgadir to'xtab, men ozgina chigalyozim mashqlarini ko'rishim kerak. Bu vaqtimiz o'tib ketyapti. Meni zapravkami, bir nimadir bormikan masjidlarda? Zapravka bo'lsa zo'r bo'lardi-da, lekin anetdan ko'raylikchi, anetdan chiqib qolar zapravka. Hozir narigi telefondan ko'ramiz. Bu tarafga kelyapmizmi? Bu tarafda zapravka yo'q. Bu tarafda zapravka yo'q ekan, tog'lar. Faqat anetdan mashina tushsa bo'lar ekan, xolos. Zapravka yo'q. Xo'p. Naryoqda ham to'xtash mumkin emas. Qayerda to'xtasak bo'ladi? 5 minutlikka to'xtashimiz kerak. Hozir. Общее время вождения.
to'xtaymiz xudo xohlasa. Go. Necha kilometr to'xtaymiz? 16 kilometr. Серьезно? Bu bizga ko'plik qiladi. Bizga ko'plik qiladi, mayli. Yaqinrog'i bordir. Mana shunisiga to'xtaymiz yo bo'lmasa. 1 minut mana shu yerda ekan. To'xtaymiz. Shogird tushing jigar, gapimiz bo'linib ketdi. Hozir men davom ettiramiz, xudo xolasa. Anetga to'xtab olay. Men titillab taxograf ham 18-12 minut vaqtim qolibdi. 12 minut vaqtimiz qolibdi. To'xtashimiz kerak bir joyga. Если что, bu videoni hozir to'xtatib qo'yaman, tog'alar. Keyinroq yana bitta video qilamiz. Hali kechroqqami, Ispaniyadan chiqib ketishgami, xudo xolasa bitta video qilamiz. Ungacha shu videoga bir like bosib, tog'alar addushi padeshkani qilinglar, ayamanglar. Xudo xolasa kommentariyaga savol javoblar bo'lsa, yozinglar savollaringni. Keyingi videoda bu videoni tagida bergan savollaringga narigi videoda xudo xolasa bir qator javob berib o'tib ketaman. O'zlaringni oldlaringda o'qib, nima savol bo'lgan, qanaqa bir yaxshi savollar bo'lsa, hammasiga javob berib o'tib ketamiz tog'alar. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar, jonlaringiz sog' bo'lsin tog'alar. Bu mana menga to'xtasa bo'lar ekan.